assalomu alaykum bbc o'zbek xizmatining podkastiga xush kelibsiz bugungi mavzuimiz noqonuniy muhojirlar haqida istanbuldan germaniyaga yetib olish uchun o'n ming dollar to'lagan keyingi oylarda muhojirlarning g'arbiy bolqon orqali yevropa ittifoqiga o'tish yo'li kontrabandachilar o'rtasidagi otishmalar va avtohalokatlar tufayli juda xavfli bo'lib qoldi boz ustiga keluvchilar soni ham ortib bormoqda yaqinda o'zaro raqib jinoiy to'dalar o'rtasidagi otishma sababli uch odam o'lgan ülken. o'lganlar afg'onlar bo'lgani taxmin qilinmoqda otishma vengriya chegarasidan bir necha yuz metr narida serbiyadagi tashlandiq fermada yuz bergan politsiya zo'ravonliklar marokashlik suriyalik yoki afg'on to'dalar o'rtasida vengriya ya'ni mojariston janubidagi serbiya bilan chegara orqali yo'lni nazorat qilish uchun janjaldan kelib chiqayotganini aytmoqda serbiya bilan chegaradosh Xorgos va haydukova qishloqlari hamda subbotisa shahri aholisi tinchlikni ta'minlashni so'rab politsiyaga murojaat bilan chiqqan ayrimlar chegaraning ikki tomonidagi politsiyachilarni kontrabandachilar ya'ni odam savdosi bilan shug'ullanadiganlar ila til biriktirganlikda ayblamoqda <Sessizlik> <Sessizlik> avstriya va slovakiya hukumatlari juda ko'p muhojirlar vengriya orqali o'z chegaralariga yetib kelayotganidan norozilik bildirdi mustahkamlangan to'siqlar har kungi hibsga olishlar ortga qaytarishlar va bosh vazir viktor orbanning migrantlarga qarshi siyosati ham ularning oqimini to'xtata olmayapti ba'zida agentlar u kontrabandachilarni shunday deb atayapti juda shafqatsiz g'azabnok bo'lib ketadi hatto bizni kaltaklaydi deydi afg'on armiyasining sobiq zobiti o'ttiz uch yoshli sadar ba'zida esa mehribon bo'lib qolishadi bizga ovqat olib kelishadi yaxshi qarashadi men uni vengriya chegarasining serbiya tomoni butazordagi tashlandiq binolar yonida uchratdim uning aytishicha u bolgariya bo'ylab yigirma besh kunlik mashaqqatli yurishdan so'ng serbiya bolgariya chegarasida joylashgan pirotdan avtobusda yetib kelgan u istanbuldan kelgan va u yerda germaniyaga yetib olish uchun o'n ming dollar to'lagan bbc ko'rgan bir videoda botitsa pul to'lamay chegaradan o'tmoqchi bo'lgan afg'on yoshlarini kontrabandachilar so'kayotganini ko'rish mumkin yana bir videoda Subotitsa yaqinida avvalroq yuz bergan otishma ham tasvirlangan vengriyaning 175 kilometrlik chegarasi bo'ylab ulkan elektrlashgan tikanli sim to'siq kontrabandachilarga nafaqat kim va qachon kesib o'tishini nazorat qilishga yordam beradi balki ularga o'z boshimcha o'tishga urinish oldini olishga ham imkon beradi yosh muhojirlar buni o'yin deb atashadi bir nechta guruh bir vaqtda turli joylarda to'siqni buzib o'tadi ularning ko'pchiligi ushlanadi orqaga qaytariladi ba'zilari amallab o'tib ketadi o'yin ham tugaydi kosovodan avtomatlar va to'pponchalar kelishi xavfni yana oshirdi o'tgan iyul oyida Subotitsa chegarasidagi makova sedmitsada marokashlik va afg'on to'dalari o'rtasida sodir bo'lgan otishmada o'n olti yoshli qiz halok bo'lgan va 7 nafar muhojir yaralangan edi xabarlarga ko'ra ular yaqinda Xorgo susug'i yaqinda sodir bo'lgan otishma suriyalik jinoiy to'da bu yerlarga yaxshi o'rnashgan afg'on dudasiga hujum qilgan paytda boshlangan serbiya shimoliga o'tayotgan muhojirlar asosan suriyaliklar va afg'onlardir lekin ular orasida kurdlar pokistonliklar va boshqa millat vakillari ham bor politsiyaning aytishicha qurollanganlar muhojirlar emas kontrabandachilar men mahalliy aholi qo'rquvini tushunaman deydi jurnalist virak gurkovich ammo muammo shundaki oddiy odam kontrabandachilar va qochqinlarni farqlamaydi vaholanki qochqinlar bunda ko'pincha qurbon bo'ladi mahalliy faol vladimir polovinaning aytishicha sim to'siqdan maqsad migratsiyani to'xtatish emas to'lovlarni nazorat qilish ular chegarani kesib o'tgan har bir odamdan yevro talab qiladi agar pulingiz bo'lsa o'tishingiz mumkin vengriya hukumati ko'rsatgan videoda erkaklar narvon bilan to'siqni oshib o'tayotgan, pastga sakrab tushib tayoqlar bilan politsiya mashinalarini urayotganini ko'rish mumkin xavfsizlik kameralari olgan infraqizil tasvirlarda erkaklar qurollanganini ham ko'rasiz ayrim kontrabandachilar orasida qurol ko'tarib yurish odatiy holga aylangan ku'ppa kunduzi Subotitsada suratga olingan videoda kontrabandachilar mashinasining ikki old o'rindig'i o'rtasida kalashnikov avtomati turganini ko'rasiz vengriya politsiyasining odam savdosiga qarshi kurash bo'limi boshlig'i gabor balogning aytishicha to'siqlarga doim shikast yetkazishadi buning uchun turli xil asboblardan foydalanadilar to'siqlarni teshib eshik ochib qo'yishadi boshqa bir politsiya xodimi bir guruh muhojirlar qurol bilan panjaradan surib chiqarilganini tasvirlaydi ular vengriyaga yashirincha kirishga urinayotganlarga kontrabandachilar zo'ravonlik qilayotgani haqidagi serb xabarlarni tasdiqlaydi vengriya politsiyasining aytishicha har kecha 80 ga yaqin odam to'siqni kesib o'tgandan keyin qo'lga olinadi ko'pchilik keyinchalik mamlakat ichida qo'lga tushadi vengriya politsiyasi va chegara ovchilari tomonidan muhojirlar kaltaklangani holatlari ham bor ularni serbiya tibbiyot xodimlari va vengriya jurnalistlari hujjatlashtirgan ammo vengriya politsiyasi bularni rad qiladi qochganlar haqida esa ma'lumot yo'q ammo qo'lga olinganlarning aksariyati xorgos yaqinidagi to'siqdan ortga qaytarilgan bunday qaytarishlar xalqaro huquqni buzadi va buning uchun yevropa sudi vengriyani qoralab chiqdi asottalom va morahalom qishloqlari oralig'idagi to'siq vengriya tomondagi yo'l bo'ylab buzilgan yonib ketgan mashinalarni ham ko'rasiz bu kontrabandachilar foydalangan mashinalar bo'lib keyinchalik qo'lga olingan vengriyaning narigi tomonida slovakiya bilan shimoliy chegara yaqinida matraverabili qishlog'idagi aylanma yo'l atrofidagi o'tlarda singan oyna va plastmassa bo'laklari sochilib yotib oktyabr oyi boshida aynan shu yerda o'n ikki muhojirni olib ketayotgan mikroavtobus qishloqdan shimolga slovakiya chegarasigacha bo'lgan yigirma birinchi shosseda politsiya taqibi vaqtida yuqori tezlikda nazoratdan chiqib ketgan va halokatga uchragan yetti muhojir yaralangan bu vengriyada o'tgan yil davomida yuz bergan muhojirlar ishtirokidagi kamida 20 ta baxtsiz hodisadan biri xolos politsiya avstriya chegarasida sharqiy burgenland shtatida kontrabandachilar politsiyadan qochishga uringan ta holatni sanadi avstriya politsiyasi jinoiy guruhlarning yangi biznes modellari bunga sababchi demoqda haydovchilar faqat muvaffaqiyatli o'tib keta olsa maosh oladi ilgari ular pulning yarmini oldindan olishardi siz bbc o'zbek xizmatining navbatdagi podkastini tingladingiz ayni podkast bbc muxbiri nik torpning xabari asosida tayyorlandi maqolani bbc nuqta com qiyshiq tayoqcha o'zbek veb sahifamizdan ham o'qishingiz mumkin